Shu kofir mamlakatlardan bittasida bir muddat yashab, qaytib kelayotgan odam aytadi, samolyotga bilet oldim deydi. Kechasi soat 2 da aeroportda bo'lishim kerak. Taksi chaqirdim, keldi. Ketyapmiz. Tun, sovuq. Yo'lda ketyapmiz. Bir imoratning oldida juda ko'p odam navbatda turibdi. Tunda, sovuq. 1 kilometrga yaqin o'chir. Haydovchidan so'radim, bular nimaga navbat turishibdi? Haydovchi aytayapti. Kunduzi e'lon qilingan edi. Mana shu do'konga ertalab soat 8 da go'sht olib kelishar ekan. Go'shtga shuncha navbat. Nimaga go'sht yo'q? Nimaga go'sht tanqis? Chunki bu yurtda zina arzon edi. Arzimagan pulga xohlagan ayolni qo'lga kiritish mumkin. Endi ayollarni go'shti arzon bo'lgandan keyin chorvalarning go'shti qimmat bo'ladi. Bu kishi aytadi, yo'l bo'yi takrorlab keldim. Bular uchun Alloh aziz bo'lmagan edi. Shuning uchun Alloh ularni xor qildi.